hurmatli tadbirkorlar va nihoyat 3-chi delegatsiyamizni uyushtiramiz. 22-29 noyabr kunlari Ozarbayjonning Boku va Gruziyaning Tbilisi shaharlariga O'zbekiston biznes va sanoat kengashining a'zolari birgalashib delegatsiya bo'lib tashrif buyuramiz. Eng qimmat gastinsiyalarda qolamiz. Hamba bozorlarini aylanib, birgalikda tovarlarimizni eksportini yo'lga qo'yamiz. O'zbek uyushmasini a'zosi bo'lmagan tadbirkorlar ham Ozarbayjon Gruziya delegatsiyamizga bemalol qo'shilishingiz mumkin. Kimda-kim shu safarga qo'shilmoqchi bo'lsa, quyidagi silka orqali telefon raqamingizni qoldiringlar. Barcha ishlab chiqaruvchi va savdo kompaniyalari bizga qo'shilib olinglar. Birgalikda Kavkaz bozorini ham buzib yuboramiz.